это не зря. Hammaga salom do'stlar, Buyuk Sazetkiz kanali va men Alima. Bugungi video psixologiyadan yana bir shingil bo'ladi. Va siz o'zingiz o'ylagandan-da jozibadroq ekanligingizning 8 belgisini bilib olishingiz mumkin. Ko'pincha har qanday odam tashqi ko'rinishidan qoniqmaydi. O'zidagi yangidan yangi kamchiliklarni topish, izlash bilan ovora. Ammo atrofdagilar siz haqingizda butkul boshqacha o'ylashlari mumkinligini ham unutmang. Sizning tashqi ko'rinishingiz haqida ko'p narsalarni aytib beradigan bir qancha belgilar bor va jozibadorligingizni aniq baholab olishingizga yordam beradi. Siz ular haqida bilib olishni xohlaysizmi? Videoni ko'rishda davom eting. Lekin atrofdagilar sizni qanday qabul qilishi, ko'rishini bilib olishdan oldin kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchaga bosib qo'yishni unutmang. Yangiliklarni birinchi bo'lib bilib olish uchun albatta. Keling endi o'z ro'yxatimizga qaytamiz va 8-sidan boshlaymiz. Siz har doim ham iltifot, xushomadga sazovor bo'lmaysiz. Tashqi ko'rinishingizdan 100% ko'nglingiz to'lib, quvonib, ishonch bilan atrofdagilarning iltifot va e'tiborini kutgan vaqtingizni eslang. Ammo natija siz kutganingizning aksi bo'lib chiqqan. Bu holat juda ko'pchilik bilan ro'y bergan. Odatda bunday vaziyatlarda hamma qator jozibadorligingizga shubhalanib, yanglishgansiz. Tashqi ko'rinishim yaxshi emas degan taxminga kelib, so'ngra bunga o'zingizni ishontirishni boshlagansiz. Sizningcha xushomad va maqtovlar soni sizning ko'rinishingiz bilan bog'liq. Ya'ni xushomad va maqtovlar qancha ko'p bo'lsa, shuncha go'zalsiz. Biroq inson psixologiyasi butkul boshqacha ishlaydi. Maftunkor, yoqimli kishini ko'rganimizda biz uning o'zini past baholashi, o'zidan qoniqmasligini hattoki tasavvur ham qila olmaymiz. Odatda ularga yoqimli yoki maqtov so'zlarini aytmaymiz. Ko'pincha o'ziga nisbatan ishonchsizligi tufayli yoqtirganiga xushomad qilishdan qo'rqadiganlar ham kam emas. Bizningcha ular biz aytmasak ham o'zlarining naqadar go'zal, yoqimli va jozibadorligini juda yaxshi bilishadi. Endi hammasi tushunarli bo'lgandir. Umid qilamanki, bundan so'ng xushomadlar yoki maqtovlarning bo'lmasligi o'zingizga bo'lgan ishonchingizni yo'qotishingizga yo'l qo'ymaydi. Sizning ko'rinishingiz ishonchingiz bilan ham bog'liqligini unutmang. Siz ajoyib va betakror ko'rinishga egasiz. Çek kafaları da yarasın, yarası olan arasın. Var sözlerimin bir manası, bilip veriklerimi çalasın. Umudum kalmadı. Yettincisi, siz üç ayetilgen maktarlar bir farklılık bilen yok ki şunçak ayetilgendik. Endi esa maqtovlarga boshqa tomondan qarab ko'ramiz. Aytaylik, sizni kamdan-kam maqtashadi yoki uzoq kutilgan mukofotdek bo'lgan maqtovlar chinakamiga emas, shunchaki fonogramma qo'shiq kabi aytilgandek. Sizningcha esa bu sizda ajoyib, ajralib turadigan hech narsa yo'qligiga yana bir tasdiqdek. Aslida esa butkul boshqacha. Bundan biroz oldinroq gapirilgan narsalarni unutmagandirsiz. Atrofdagilar uchun jozibali kishilar avvaldan o'zining naqadar ajoyibligini boshqalar aytmasa ham biladigandek tuyuladi. Va yana atrofdagilar unga mendan boshqa jozibadorligini eslatadiganlar juda ko'p deb hisoblashadi. Xuddi go'zal qizlarni ko'rishganda oldindan uni yigiti bor deb taxmin qilishgan vaziyatdagi kabi. Odatda ko'pchilik shunday deb o'ylab, unga yaqinlashmaganliklari holatlari ham juda ko'p bo'lgan. Aslida esa qizning yigiti bo'lmaydi. Shunchaki atrofidagilar unga yuqori baho berishadi. Bundan bexabar qiz esa aksincha. Qisqasi, shu kabi sabablar tufayli ham bunday kishilarga maqtov aytishda hech kim mantiq, ma'noni ko'rishmaydi. Yoki shunchaki nomiga "men ham xuddi shunday deb o'ylayman" degandek, go'yo eslatib qo'yish uchun aytishadi. Shuning uchun ham odatda maqtovlar oddiy va doimgidek, har kungidek tuyuladi. Bu sizning xavotirlanishingizga arzimaydi. 6-si, notanishlar ko'pincha ko'zingiz yoki yuzingizga qarash ko'rinishadi. So'zlar aldashi mumkin, ammo harakatlar har doim haqiqatni aytadi. Masalan, qisqa muddatga bo'lsa-da kimdir sizdan ko'zini uzmasdan qarab tursa yoki tez-tez qarasa, aniqki siz bu odamga yoqqansiz. Faqat, mana shu faqat hammasini hal qiladi. Ya'ni kamdan-kam odam o'zida jasorat topib bu haqda kelib aytishi mumkin. Odatda esa siz uni qarashini sezishingiz bilan uyalish yoki tortinish tufayli boshqa tomonga, teskari tarafga qarab olishadi. Xuddi kimdir uni borib, "nimaga qarayapsan?" deb so'roq qilishadigandek. Endi biroz ortga qaytamiz. Kimdir nigohini uzmasdan biroz tabassum yoki muloyim kulib, xuddi muloyim mushukdek tikilib turishi ham siz bilan tanishmoqchiligiga bir dalildir. Buni kulish yoki teshuvchi nigoh ila kamsitishga urinish va albatta ko'zlaringizga ko'zingizni o'yib oladigandek yashirin agressiv qarash bilan ham adashtirmang. Lekin o'zaro ta'sirning ham 3 turi bor va buni har kim ham sezmaydi. Kuzatuvchi kishi sizni siz u haqda nimalardandir shubhalanishingizga ham qaramasdan kuzatish qarashda davom etadi. Bu sizga juda ham qiziqqanligi va sizni yaxshiroq bilib olishni xohlayotganidandir. Albatta bu biroz qo'rqitadi, lekin aniqki, bu sizning ko'rinishingizni unga ijobiy ta'siri yoqqanligidandir. 5-si, odamlar sizga qaraganda qoshlarini ko'tarishadi va yana qarshimizda ishoralar tili. Uni qanchalik yaxshi o'rgansangiz, atrofdagilar aynan nimani his qilayotganligini shunchalik aniq bilib olasiz.
Aytgancha bu haqda hali videolar bo'ladi. Shuning uchun ham albatta obuna bo'lishni unutmang. Bu haqda tezroq video bo'lishini xohlaganlar, video muhokamasida ishora harakatlari deb yozishni unutmang. Qoshlar harakatini amalda deyarli aldamaydigan yashirin ishora deb baholashimiz mumkin. Ko'zlar qalbning oynasi deb bekorga aytishmagan. Chunki uni o'zimiz anglamasdan beixtiyor bajaramiz. Yonimizda jozibali odamning bo'lishi buning bir ko'rinishidir. Ba'zi bir etnologlarning aynan ushbu ishorani kengroq o'rganishda o'tkazgan katta miqyosdagi tajribalarida turli madaniyat vakillaridan foydalanishgan. Natijalar esa sezib turganingizdek juda qiziq bo'lgan. Bulardan biri biz o'zimizga yoqqan narsalarga go'yoki o'zimizni qayerdaligimizni so'zlarsiz ishora qilish, bildirib qo'yish uchun ham ko'zlarimizni katta ochamiz. Va qiziqarlisi ham shundaki, biz buni beixtiyoriy ravishda qarshimizda turganini yaxshiroq ko'rish uchun ham bajaramiz. 4-chisi, atrofdagilar sizga qaraganda lablarini tortishi. Bu g'alati eshitilishi va kulgili tuyulishi mumkin, ammo shunday. Lekin buni selfie paytidagi o'rdakka taqlid qilib tushiladigan duck face bilan adashtirmang. Bu harakat uchrashuv paytida qisqa vaqt oralig'ida bir necha marotaba paydo bo'lishi, takrorlanishi mumkin. Ishora harakatini o'rganuvchi mutaxassislar bu holatni ong ostidagi sizdan bo'solish istagi bilan bog'liq deb hisoblashadi. Lablarga tilni yugurtirish ham xuddi shunday. Aslida esa bu ancha oshkora ifodalash hisoblanadi. Boshqa tarafdan yashirin signal berish desak ham bo'ladi. Vaqti-vaqti bilan uning lablaringizga qarab qo'yish ham xuddi shunday. Va 3-chisi, odamlar sizga yaqinlashishga harakat qilishadi. Sizni qiziqtirmagan odamlarga yaqin o'tirishga necha marotaba uringansiz? Deyarli hech qachon, to'g'rimi? Sizga yoqqan odamlargacha. Ya'ni bu yerda hammasi aksincha ishlaydi. Psixologiya bunga juda oddiy izoh beradi. Ya'ni bizga yoqmagan odamlardan zo'roq bo'lishga va aksincha ijobiy tuyg'ularimiz sababchisiga yaqinlashishga, yaqinroq bo'lishga harakat qilamiz. Bu o'zaro suhbatimiz vaqtida ham aniq bilinib turadi. Agar kimdir sizga yaqinlashishga harakat qilsa, masalan qo'lingizga, sochingizga teginsa, shubha yo'qki, ham suhbatingizga yoqasiz. 2-chisi, odamlar sizni kamchiliklaringizni bilganda ajablanishadi. Yuqorida aytilganidek, biz jozibali, yoqimli odamlarning o'zlariga past baho bermasligiga ishonchimiz komil. Ishonchsizlik o'zidan shubhalanish ular uchun emasdek go'yo. Shunday ekan, atrofdagilar ularga kamchiliklaringizni aytganingizda tushunmasa, bu tashqi ko'rinishingiz bilan bog'liq muammo-yu kamchiliklar faqat sizning miyangizda mavjudligidandir. Eng achinarlisi, jozibali bo'la turib odamlarga o'zingizda yo'q kamchiliklaringiz haqida shikoyat qilishingiz ularni asabiylashtirishni boshlashidir. Masalan, filmlardagi go'zal modellardek ko'rinishga ega bo'lgan qizlarning ortiqcha semizligi yoki shunga o'xshash ular uchun mavjud va aksincha boshqalarga ko'rinmaydigan kamchiliklari haqidagi sahnalarni kuzatgan bo'lsangiz kerak. Bu bilan uchalkashlik, ya'ni odamlarning aralashuvi va tartibsizlik sababchisiga aylanib, hattoki ularni g'azablantiradi. Gap ham aynan shu haqda ketmoqda. O'ylab ko'ringchi, balkim sizda ham bo'lgandir. Va nihoyat 1-chisiga ham yetib keldik. Odamlar sizga nisbatan juda muloyim yoki aksincha keragidan ortiqcha dushmanlik qilishadi. Agar odamlar sizni yaxshi ko'rishsa yoki aksincha yomon ko'rishsa, bu faqat bir narsani bildiradi. Ya'ni sizga nisbatan befarq emasliklarini. O'ziga ishonishi bilan birgalikda jozibali va nuqsonlardan ozod hisoblaydigan odamlar boshqalarda ham ushbu sifatlarni qadrlashadi. Soddaroq qilib aytganda, siz bilan xushmuomalalik va muloyim muomala qiladigan odamlar sizni o'zlariga teng ko'rishadi. Lekin vaqti-vaqti bilan hammamiz ham atrofdagilar tufayli salbiy tushkunlikni his qiladigan holatlarimiz ham bo'ladi albatta. Bunday narsalarni ko'ngilga yaqin olmaslik va ular tufayli asabiylashmaslikka o'rganishingiz kerak. Bunday xatti-harakatlarning sababi odatda sizga nisbatan hasad tufayli va o'zidan norozilik, qoniqmaslik alomatidir. Bunaqa odamlarga vaqtingizni sarflashni bas qiling. Va 1-guruhdagi odamlarga yaqinroq bo'lishga harakat qiling. Mabodo sizda yana shubha ikkilanishlar paydo bo'lib qolsa, yuqoridagilar sizning atrofdagilar uchun jozibadorligingizni tasdiqlovchi asosiy belgilardanligini eslang. Shuni ham unutmangki, baxt uchun go'zal tashqi ko'rinish emas, avvalo ichki uyg'unlik, xotirjamlik kerak. O'ylamasdan zamonaviy go'zallik standartlariga kirishga urinmang va hech kimga taqlid qilib o'zligingizdan kechmang. Agar bilsangiz, taqlid bu o'zini o'ldirishdek, chunki o'zidan ko'ra boshqa odamni idealroq deb bilib, unga o'xshash, aylanishga yashirin harakatdir. Aksincha, o'z kamchiliklaringizni ham qadrlang. Axir faqat ular tufayli siz boshqalardan o'zgachaligingiz bilan ajralib turasiz. Qisqasi, o'zini hurmat qiladigan va qadrini biladigan kishilar ajoyibdirlar. O'z qadrini bilmagan kishi boshqalarning qadrini bilarmikan? Biz sizning fikrlaringizni bilmoqchi edik. Bu xususiyat belgilardan qaysilari sizga tegishli? Siz jozibali deb hisoblagan odamlaringiz orasida o'zingizni qanday tutasiz? Fikrlaringiz bilan muhokamada o'rtoqlashing. Like qo'ying va yaqinlaringiz bilan ham videoni o'rtoqlashing, toki ular ham o'zlarining naqadar jozibadorliklarini bilib olishsin. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lish va qo'ng'iroqcha tugmasiga bosib qo'yishni ham unutmang. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha do'stlar.